Rahmatullohi barakatuh. Mana beshtalik, mana ijara qism ketmoqda. Bu ham beshtani akamiz olyapmiz, sekin taqiblayapmiz. To'rttaga chotaveramiz, beshinchisiga qiynalib qolamiz, shunga taqiblayapmiz. Xudo xohlasa, inshaalloh tushirish jarayonlarini olamiz. Bugun 15 iyun, hafta kuniga shanba. Mana seximiz. 90 90ga 120. Qo'lani qo'yilish jarayonlarini. Assalomu alaykum warahmatullohi wabarakatuh. Bugun 15 iyun 2025-yil, hafta kuniga yakshanba. Ish jarayoni qizg'in ketmoqda mana. Qizish jarayonlari xudo xohlasa bitdi. Xudo xohlasa tashlash jarayonini ham obzor qilib tashlaymiz inshaalloh. Like, подписка bosishni unutmanglar. Xudo xohlasa inshaalloh xalqimiz xizmatidamiz. Tushirish jarayonlarini ham videoga olib tashlaymiz xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Mana ko'rsamiz keldi mana. Xudo xohlasa mana tushiramiz. Inshaalloh. Razmerlar 90 ga 120. Hozir tushirish jarayonlarini xudo xohlasa tashlaymiz obzor qilib. Mana bog' shamolda ishimiz tugatdik mana uchtalik. Razmerlar mana shu 90 ga 120. Bemalol telefon qilaverasizlar, murojaat qilaverasizlar. Vodiy bo'ylab доставка, установка bepul. Kelishgan holda yetkazib o'rnatib beramiz. Like, подписка bosishni unutmanglar. Xalq xizmatidamiz inshaalloh.